Assalomu alaykum aziz muxlis. O'z shaxsingiz haqida bilib olishni istaysizmi? Unda ushbu psixologik testni siz bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Tayyormisiz? Mana shu rasmlarda ko'rsatilgan o'zingiz istagan ko'z rasmini tanlang va o'zingizga kerakli bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarni bilib olasiz. Marhamat, tanlab ko'ring. Agar siz A variantini tanlagan bo'lsangiz, siz har bir muammolarga chuqur yondashasiz. Siz murakkab vaziyatlardan to'g'ri qaror qabul qila olasiz. Sizga hamma muammolarga chuqur yondashish yoqadi. Shu sababli bu vaziyatdan chiqishga qiynalmaysiz. Ko'p hollarda tanishlaringiz, do'stlaringiz ham sizning maslahatlaringizdan foydalanishadi. Siz insonlarga ijobiy energiya ulasha olasiz. Bu esa o'z navbatida insonlarni siz bilan suhbatlashishni istashiga olib keladi. Siz do'stlaringiz orasida eng ilg'or bo'lib hisoblanasiz. Bu esa sizning obro'yingizni oshiradi. Agar siz B variantini tanlagan bo'lsangiz, siz voqea hodisalarga kuchli his-hayajon bilan qaraysiz. Sizni har bir hodisaga yumor, ya'ni kulgili tarzda qarab baho berishingiz boshqa kishilardan sizni ajratib turadi. Hech nimaga qaramay, sizni hayotga bo'lgan pozitiv qarashingiz o'zgarmaydi. Siz insonlar uchun sirli ko'rinishga ega bo'lasiz. Sizni o'zgalarga bog'lab turgan narsa bu sizning hammaga ko'rsatayotgan qamqo'rligingizdir. Bu esa sizni yakkalanib qolishingizni oldini oladi. Chunki siz doimo kishilar qurshovida yashaysiz. Sababi siz bu insonlarga qalbingizdan joy bera olasiz. Agar siz C variantini tanlagan bo'lsangiz, siz tug'ma qobiliyat egasisiz. Chunki barcha qiyin vaziyatlarda qolgan do'stlaringizni muammosini siz ichingizdan chuqur his qila olasiz. Shu sababli sizni hayotda doimo muvaffaqiyat kutadi. Meni siz qaysi variantni tanlaganingiz qiziqtirib qo'ydi. Buni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha.